Саботаж. Sakkiz oydan so'ng. Uch daqiqa. Quvvatlantir. Faqat tuxumingni pishirib qo'yma. Xavotir olmang, ular temirdan. Yana rafiqang lizingnikidek katta hamdir, ha? Jenursun, kim havoni ifloslada? Men. Ichki kiyimingni yaxshilab bir qarachi. To'shaganga o'xshaysan, shundaymi? Jenursun, derazani oching. Yetar, bas qiling. Tayyorlaning. Biz ishdamiz. Odamlarning jonini tezmi? Breacher va uning odamlari o'sha yerda. Ular necha kishi? Tez orada bilib olamiz. Sud okrugidagilar juda mamnun bo'lishadi. Yigitlar, tayyorlaning. Boshlashingiz mumkin. Jenursen Lizi, men eshityapsanmi deyapman. Uni yuborish kerak emasdi. Tinchlan. Lizi aqlli qiz, u o'z ishini biladi. Harakat aniqlandi. Ikkinchi qavat old oyna taraf. Tayyormisan? Otyapman. Yetib keldik, bolalar. Olg'a! Tez, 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 bo'la qoling. Ketdi, ketdik, masofani saqla. Uchdi. Nek, yonimdan ketma. Ay, kiyimlarim qani? Sizlar bilan boraman. Hech qayerga bormaysan. Pullar qayerdaligini bilaman, tushunarlimi? Paro, derazani kuzat. Boshladik. Hamma yoq top-toza. Portlaydi. Kiramiz. Yuqoriga chiqaman. Orqani kuzataman. Kiramiz. O'ng tarafda toza. Tayyorgarlik, Lizi, bu yerda panjara bor. La'nat, mana uni ushla. Hozir. Hamma sog'mi? Men sog'man. Jenursen, tripod, portlagich. Menimcha tirnog'imni sindirib oldim. Tayyor. Bu yoqqa ber. Bo'z nimalar qilyapsiz? Portlagichni o'rnatdim. Uch, ikki, bir. Piro, otib tashla marazni. Dushman yo'q qilindi. Barakalla, ketdik. Kiramiz. Pulemyot. Barakalla. Olg'a. Ketdik. Rezi, pullar qayerda? Yo'lak oxirida. Shitta snayper bor. Yo'q qilindi, davom etamiz. Peshonasidan darcha ochdim. Barakalla. Davom etamiz. Bo'ldi, ketdik. Bunaqasini faqat Iroqda ko'rgandim. Eshik o'ng tarafda. Chetga chiqing. Eshikni och. Hamma chetga chiqsin. Tezroq bo'l. Sinchiklab tekshiring. Men pana qilaman. Atrofni kuzating. Tushundik, bos. Toza. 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 Davom eting. Oyjonning nima tayyorlab qo'yganini qara. Oh, jinursin. Sam amaki o'zinikini oladi. Biz ham o'zimizga tegishlisina. Xo'sh, yigitlar. O'zimiznikini olamiz deng. Qancha kuch sarflagan ko'rinasan. Monster, ketamiz. Yaxshi, bos. Ne, qoplar va arqon kerak. Qoplar shu yerda. Mana arqon va qoplar. 3 daqiqa vaqtimiz bor. Smok, kes bu la'natini. Bas qil. Breacher va Floyd, kechikish sababini bayon qiling. Ba'zi to'siqlardan o'tishimizga to'g'ri keladi, janob. Biroz vaqt kerak. Sizni tushundim. Yordam kerakmi? Hamma narsa yetarli. Barchasini a'lo darajada uddalaymiz. Claire, ko'ngling to'q bo'lsin. Barchasini uddalaymiz. Kim to'xtovsiz hojatxonaga kirib, bar qog'ozni unitaz yoniga tashlagan o'zi? Oy, unitaz ostidagi quvurgacha yetish kerak. Jenursen, tezroq. Harakat qilyapmiz. Tezlash, monster. Bo'la qoling, tezroq yigitlar, bo'la qoling. Mana yana. Uch. Ikki daqiqa qoldi. Ey, xudoyim. Jenursen, nega buncha sekin bo'lyapmiz? Tezroq, menga ko'proq pul kerak. Mana ushla. Mana yana. Vaqt oz. Jenursen. Nima bo'ldi? Yaralandi. Kim yaralandi? Smokni otib qo'yishdi. Smok Jennings yaralandi. Tez yordamni yuboring, muammo chiqib qoldi. Nek, yordamlash. Hozir.
achinarsan. Boshini ushla. Telefonlarga yordam ber. Boryapman. Monster, tezroq bo'l. Odamlarni u yerdan olib chiq. Bo'la qoling. Pressure smoke olyapti. To'lashmasa barmog'imni ham qimirlatmayman. Ulardan nima farqimiz bor? Og'zingni ochar. Nima demoqchi bo'lyapsan? Men o'z urushimni olaman. Og'zingizni yumib, ishingizni qiling. Menga baribir. Chida smoke, bu shunchaki oddiy jarohat. Pullarni uzating. Bo'la qol, Pressure. Bo'la qol. Bir daqiqa. Ko'zingni och. Pullarni uzating. Qon to'xtamayapti. Uni olib ketish kerak bo'l. Uni olib keting, ko'taring. Bo'la qoling. Pressure vaziyat haqida ma'lumot bering. Shoshmay tur. Odamlarim chiqyapti. Shifokor chaqiring. Sizlar pullar berkitilgan joydamisiz? Ketdik. Ketdik. Qani, tezroq, tezroq bo'la qoling. Lizzie, pullar qancha bo'ldi? Chamasi 10 million. 10 million dollar yetadi. Bora qol monsterga yordamlash. Ketyapman. Tezroq bo'ling, tezroq, tezroq. Tezroq. Tayyor. Hozir tayyor bo'ladi. Shoshiling. Songi tosaq. Bo'ldi, bo'ldi. Tayyor. Yaxshi. Ketamiz. Jinursan jon, javob ber. Ketyapmiz. Meni eshityapsanmi? Jon, javob ber. Chiqamiz. Tan oling, havoni kim bulg'adi? Voy, jinursan. Badbo'yligini yey. Sekinroq yur. Nafas ham ol. Bu qiynalishga arziydi deb umid qilaman. Yuravering, yigitlar. Bo'la qolinglar. La'nat. Jinursan. Nimalar bo'lyapti? La'nat pullar qani? U nima dedi? Suvga qarang. U nima dedi? Suvga qarang deyapman. Nima deydi? Pullar hech qayerda yo'q. Suvga yaxshilab qarang. Pullar qayerga yo'qoldi? Suvga yaxshilab qarang. Qanday qilib axir? Arqonga qarang. Uni kesishgan. Mana pasta. Ming la'nat. Bu haqda yana kim bilardi, ha? Jinursan. Kim bilardi? Pullar suvga singib ketishi mumkin emas axir. Arqonni kim kesdi ekan, ha? Balki ovozingizni o'chirarsiz. Bu yerdan ketamiz tezroq. Yurda nima qilyapsizlar? Shoshmang yigitlar, o'zingizni qo'lga oling. Jinursan, bu nima bo'ldi? Ming la'nat. Biz shuni deb o'z ishimizdan kechgan edik. Bo'lar, yetar, ketamiz. Bo'ldi, bo'ldi. Nimalar qilib qo'ydik? Kim olganligi tushunarli. Bo'ldi, men ketdim. Bo'la qol. Qoramizni o'chiramiz, yigitlar. Bizda muammo bor. 10 million yo'qolgan. Quloq sol. Sizlar yaxshi ishladingiz. Xizmat ro'yxating a'lo darajada ekanligini tan olamiz. Biroq hozir bularning hech biri muhim emas. Chunki biz o'sha 10 million qayerda ekanligini aniqlashimiz kerak va shuning uchun ham sen shu yerdasan. Meni tushungandirsan. Barcha pullarni yutib yuborgan mahluq qayerda bilmadim-u, lekin u yerda aynan shuncha pul borligini qayerdan bilasiz? FTB parallel tekshiruv olib boryapti. Siz 200 million dollarni ko'rdingizmi? Axir aytdim-ki, menga advokat berishlarini talab qilaman. Seni nima qutqarib qolishini bilasanmi? Bilganingni berkitma. Hech qachon. Hech qachonmi? Bu yomon. Ayanchli. Sen qamoqqa tushasan. Bular o'sha yerda bo'lgan va birdaniga yo'qoldi. Buni uyushtirilgan degan fikrdamiz. Hozircha dalillar yo'q, ammo u yerda do'sting halok bo'ldi. Bu dahshat. Bunga sabab pul bo'lsa, undan ham dahshatliroq bo'ladi. Do'stim, la'nati 10 millioni deb bo'lgani yo'q. Biz bir insonni yo'qotdik, ukamizni yo'qotdik, lekin sizlar bunga tupuryapsiz. Bu o'rtanni rejasi edi, shundaymi? Sen shunchaki hurmatli boshlig'ingni aytganini bajargansan. To'g'ri, jon, senga xuddi otangdek. Va u nima qilsa, sen ham shuni qilasan. Bo'chir ovozingni, otam kimligini bilmaysan. Boshqarma seni botqoqdan olib chiqdi. Sen avval hech kim eding. Sen katta shubhasi deding, biroq biz kutgandan ko'ra yaxshiroq bo'lib chiqding. Yana sen doim yuqorida bo'lgansan. Bu sening ishingni saqlab qolmoqchimiz, tushunyapsanmi? Biz bir oilamiz, James. Bir oila. Men o'g'ri emasman. O'g'ri emasman. Agar karteldagilar 10 million dollarni sen olganingni bilib qolishsa bormi? Seni chavaqlab tashlashlari aniq.
Hojat xonaga borib kelishim kerak. Nima? Hojatga chiqmoqchiman. Bora qol. Qanday qilib? Axir hamma yerda kameralar bo'lsa, qayerga boraman? Jiddiy taklifmi bu? Qani bo'la qol, uyalma, nimani o'ylab turibsan? Nima, o'zing qiladigan ishga meni ham loyiq deb o'ylaysan? Xavotir olma, hech qanday yo'qadigan kasalim yo'q. Menga bu kichkinalik qiladi. Butun boshli tayyormiz kerak. Hozir mashinani bulg'alaysan, undan ko'ra shu idishni bulg'ala. Salom, Brich. Salom. Yaxshi deb oldingizmi? Yo'q, xudoyim, minnatdorman. Chempionlar uchun nonushtami bu? Mana disk, ola qoling. O'g'lim, boshqa meni butalarimni rasvo qilma. Axir kuzatuv kameralari o'rnatganman, hammasini ko'rib turaman. Yo'q, yo'q, buni u qilgan. Menda maxsus idish bor. Men bu shishadan foydalanmayman. Meni o'zingdek deb bilmagin, xo'pmi? Rebekka haqida sen unday gapirmagan eding. Rebekkani aralashtirmagin shunga. Uning xushtorlari ko'p axir. Hozir jipni olqasan qayda. Sen bilan keyin gaplashaman. Buni o'qilgan deb o'ylaysanmi? O'qilganmi yo'qmi bilmayman. Men shunchaki u haqda ba'zi narsalarni eshitgandim. Ular nimandir qidirishyapti, lekin hali topa olishmadi. To'g'ri aytasan. Haliyam joningga tegmadimi? Jinursin, sen baribir u pullarni hech qachon ishlata olmaysan. Buni jamoing uchun bajar. Vataning uchun, o'zing uchun nafaqaga chiq. Yig'ishtir hammasini. Bu og'riqdan voz kech. Ahmoq ekansan, Bridger. Bu xuddi sizga bo'lgani kabi menga ham noqulay janob. Taktika xudosa. Avval iflos qo'llaringni yuvmaysam. Yangi kostyum olibsizmi? Nega endi Armanidan olishga qurbing yeta turib, kambag'allar do'konidan mana bu la'natini olib kiyib olding? Nima uchun Kayman orollarida yaxta demassan? Nima qilishga urinayotganingni bilaman. Kesatishlar, hazillar. Faqat ularga yetkazib qo'y. Men qo'pollik qilmayman. U holda Smokning rafiqasiga nima deysan? U seni boy qilish uchun jon berganini aytasanmi? Ularga seni qurolingni olib qo'yganimni ayt. To'ponchamni qaytar. Uchrashishimiz kerak. Floyd. Kiring. O'tir, jon. Hammasi tugadi. Borib, narsalarimni yig'ishtiraman. Seni ishdan bo'shatganim yo'q. Tergov tugadi. Hech kim oqlanmadi. Washingtonda shunchaki bu ishga xavfsalalar qolmadi, jon. Washingtonni kimni taniysan o'zi? Balki senda senatorni bo'lmag'ur suratlardan bordir.
huquqni muhofaza qilish organlarida eng muhim narsa bu ishonch. Bu xuddi bokralikka o'xshaydi. Bir marta va bir umrga yo'qotiladi. O'zingnikini qachon yo'qotding? Senga jamoani qaytarishimga nima deysan? Menga o'yin qilma. Sen hech kimga kerak emassan. Boshqa choramiz ham yo'q. Birgina boshqaruvchilik hozir kamlik qiladi. Bularni ol. Qurol, nishon va guvohnoma. Mana bo'ldi. Yana o'yindasan. Qolga tushdik. Bu yerda nimalar qilyapsiz? Xuddi giyohvandlar ishxonasiga o'xshaydi-ya. Siz bu yerda bo'lishingiz kerak emas-da. Bu yerda nima qilyapsiz? Tergov tugadi, yana ishdamiz. Chindanmi? Albatta. Mana guvohnomalaringiz. O, va nihoyat. Bu yoqqa ber. Buni qanday uddaladingiz, bos? Jinursan. Axir men aytgandim-ku, men bilardim. Sen esa kiyinib ol. Rashk qilyapsanmi? Qaytganimizdan xursandman, bos. Bu yana nimasi? Ayt, gapir. Bu avtoportret. Oyna qayerda qoldi o'zi, ha? Ketdik. Xayrli tong, bos. Xayrli tong, bos. Salom, dadajon. Va nihoyat boshladik. Nega buncha kech qoldingiz? Hech qachon ko'ngli to'lmaydigan olifda. Bu yerda qahva topiladimi o'zi? Birontasidan so'ra. Lizi, esing joydami? Sen bu vaqt oralig'ida tashlashga va'da bergan eding. Hammasi joyida. Qurolingni menga ber. Yo'q. Kerak emas. Lizi. Bridger, biz mashg'ulotdamiz. Otalik rolini boshqa joyda o'ynarsan. Kiramiz. Shoshirma. Jinursan, tezroq boshlaylik. Bu haddan ziyod tez. Azizam, ovozingni chiqarma. Ozishim kerak ekan. Qurolingni menga tekkizma. Jinursan, o'zingni chizig'ingda yur. To'g'ri aytyapti. Juda ko'p joy egallayapsiz. Hoy, yo'ldan qoch. Nega meni turtasan? Qoch dedim. Salom, biz keldik. Rahmat. Sen uni qo'rqishga ham qo'ymading. Ha. U mas bo'lsa kerak. Tayyor bo'lishing bilan boshla. Bolaqol, eshikni ochamiz. Qani? Hali ancha shu holatda turasanmi? Eshikni ochishga imkon beringlar. Buzib kirish kerak. Boshqa yo'l bilan ochib bo'lmaydi. Nimalar qilyapsan? Nima qilardi? Birinchi bo'lib kirdi. Jamoani kutish kerak. Juda sos. Bobur, doim meni yo'limda shunday turmoqchimisan deyman. Men unday qilganim yo'q. Yetarli. Hujum tugadi. Bu o'ldirildi. Ha, uni men o'ldirdim. Bunisiga nima deysiz? Jinursan. Burchakni kimdir tekshirish kerak edi. Ming la'nat. Ha, ikkinchi bo'lib kelgan odam. Bu sen eding. Men uchinchi bo'lib kelgan. Burchakni sen tekshirishing kerak edi. Sen yigiting. Oldimda yelasan. Tinchlaning. Hammangiz jim bo'ling. Sen burchakni tekshirmading. Ovozingizni o'chiring, Grinder. Burchak unga tegishli edi. Burchakni sen tekshirasan. Kirding, shu zahoti o'g'irlasan va o'q uzasan. Bu seni vazifang. Aynan shu burchakni sen tekshirasan. Tortishadigan narsaning o'zi yo'q. Yana bir marta sinovdan o'tasiz. Sen la'natim marassan. Axir nima degandim? Bolalar, bola qoling. Men yutdim. Sizlarga ko'rsatib qo'yaman hali. Nimalar bo'lyapti? Buni avval yaxshi uddalar edingiz. Yarim yil aybdorni qidirish va o'zaro ayblovlar sabab siz yo'q edingiz. Bizni hech kim himoya qilmadi. Bu menga bog'liq emasdi. Bu nima, o'zini oqlashmasiz, qachon qoidalarga bo'ysunib ishlagansiz? Biz endi jamoa emasmiz. Bu oddiy bir to'da.
ishonch ham qolmagan. Ishonch yo'q. Hammasini qaytara olamiz. Buni aniq bilaman. Axir biz bir oilamiz. Shunday bo'lishini men ham istardim. Nima siz bir-biringizga ishonmay qo'ydingizmi? Biz uchun eng muhimi bu ishonch. Men sizga ishonaman. Har biringizga ishonaman. Hayotimni o'rtaga qo'yib ishonaman. Buni hali isbotlayman ham. Siz bu yoqqa kirasiz va yomon odamlarni yo'q qilasiz. Meni esa o'ldira olmaysiz. Sen unga nima deding? Bu düşman. Kişiler kalay boz. Yakşı, berekalli. Taltayıp gitmeyin. Yandı dam orsak ham bo'ladi. Ha. Jin Nursan. Ming la'nat. Nimalar bo'lyapti? Yo'q! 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 Salom. Tom men bilan ishlar edi. Jon Ortonman. Carolyn Brentwood, qotillik bo'limi. Uni yaqinlarini topishga yordam berasizmi? Faqatgina sobiq rafiqalari bor. Bu yerda nima bo'lgan? G'ildirakli uy qarshisidan poyezd kelib qolgan. Poyezd g'olib bo'lgan albatta. Unda nima uchun qotillik bo'limi shug'ullanyapti? Qaysidir omadsiz bu haqda hisobot yozish kerak. Menimcha o'sha men bo'lsam kerak. Sizga yordam bera olamanmi? Tana qismlarini qidiring. Caroline, men tanasini topdim. Boryapman. U mas bo'lgan o'xshaydi. Jamoamiz bilan bazim uyushtirgan edik. Mana shu ichkilikbozlik hech yaxshilik olib kelmaydi. Sizning ham ko'rsatmangizni kutaman. Uni kimligini bilasanmi? O'ziga bino qo'ygan bir federal politsiyachida. Bu Jon Orton. Axir u urush ma'budi. Oy, u hozir biroz siqilayotganga o'xshaydi, Darius. Balki borib oyog'ini o'parsan-a? Sen nohaqsan. Nega endi? U seni qahramon ishnaqami? Baribir nohaqsan.
Dafn marosimi. Raqqosa keldi. Va nihoyat. Bu ishga biroz qarlik qilmaysizmi? Tergovchi Kerolin Brentford. Menga Eddi Jordan kerak. Nek. Nima deysan? Senga sovg'a bor. Jenursan. Manzarani qarang. Rahmat istamayman. Do'stim uchun iching. Biz uni bugun dafn etdik. Shuning uchun ham shu yerdaman. Yolg'iz gaplashib olsak bo'ladimi? Yolg'izmi? Yo'q, bo'lmaydi. Do'stlarimdan yashiradigan sirim yo'q. Shunday ekan u girilda bir raqsga tushib ber. Bo'la qol. Agan ko'rinishingga gap yo'q, nishoning ham bor ekan. Landauer. U Peroning ishi bo'yicha katta tergovchi, shundaymi? Agar adashmasam. U arzon qarov raqqosi. U raqqosi emas, qotillik bo'limidan tergovchi. Xush kelibsiz-u, lekin nega aynan bugun bu yerga keldingiz? Tushunmadim. Do'stingiz uchun sizga hamdardman. Biroq menga ma'lumotlar juda zarur. Nek, bu yerda advokat yo'q. Unga hech narsa aytma. Qo'rqma shogir. Nek politsiyachilarni yoqtirmaydi. Kolumbiya politsiyasi unga haq to'lamagani uchun sal qoldi o'ldirib qo'yishiga. To'g'rimi? Hoy sen, buni bir umr gapirib yurmoqchimisan? O'sha paytda men stress holatida bo'lganman. Hatto harbiy xizmatda ham bunaqasi bo'lmagan. Uni ko'ndir, Grinda. Istamayman, keragi yo'q. Raqs libosini kiygin, pivodan ichib boshla, azizam. Nima ham derdim, shuni istayotgan ekansan. Mana. Ah, menga bu yoqyapti. Endi tozalab qo'yasan. Yana bir qadam yursang boshing yorilishi aniq. Yo'q. Boplar tejo xorasta. Tanati yog'ingni shiqillat. Bas qiling, jim bo'ling. Hozir siz mening uyimdasiz, tushunarlimi? O'yasi mehmon, tushunarlimi? Yuring, uyga kiramiz. Vaziyatdan foydalaning, Bridge, qo'ldan chiqarmang. Tergovni sinchkovlik bilan o'tkazing. Hozir kimning navbati? Piro! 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 5 daqiqalik so'roq uchun odamlaringizni 3 kundan beri qidiraman. Menga yordam bera olasizmi? Nima, siz mansabdorlardanmisiz? Ha, shunaqaroq. Yoki u ertaga yonimga keladi, yoki men yuqoridagilarga xabar beraman. U albatta boradi. Vino do'kondan qaboq jazosi olib tashlandi. Seshanba kuni Nikolas bilan uchrashamiz. Yo'q, arizasini qaytarib olishdi. Kim aytdi? Uni ofisidagilar. Videoda kulgili ko'rinishganda o'zi ham. Ha. Furgon qarshisiga poyezd, taftish hayati baxtsiz hodisa deb topdi. Ha, aynan mana shu ish yuzasidan bugun uchrashuv bor, kechki payt. Nima qilasan, bu bizning ishimiz emas-ku. Nega endi hech kim uni tirikligida so'nggi marta ko'rgan odamni so'roq qilib ko'rmayapti? Biz oshirib yuborasan-da. Bu Bridger, men ketdim. Bridgermi? Buni qara-ya. U menga suv kelyapti. Nima deding? Mayli, bora qol. Sanashni istamaysanmi? Keta qol, yana yuzimga tushirib yubormagin. Bu haqiqiy malla soch. Buni eshitishni xohlamayman. Yaxshi, o'zing bilasan. Sen yomon ayolsan. Yengil tabiat. Omading bersin. O'z vaqtida har xil politsiyachilarni ko'rganman. Ammo sizning odamlaringiz politsiyachilarga o'xshamaydi. Bu yaxshi. Ular bo'limdagi eng kuchli maxfiy agentlar. Zo'r ishlab zo'r dam olishadi chog'i. Kim bilsin. Siz ham ichkilikni yoqtirasiz. Bu gapni qayerdan oldingiz? Yuzingiz rangiga qarab. Qo'ysangizchi. Yo'q. Shunaqami? Yo'q. Nek. Bu men. Jinursin. Chiroq yo'q ekan. Buning nima keragi bor? Har ehtimolga qarshi. Nek. Uyg'onsang, chempionista.
sen haqsan. Yoqqa. Toza. Toza. Kechirasiz. Kel, men tekshiraman. Bu yoqqa. Toza. Yaxshi. Jinursin u qayerda ekan? Hali chekasan hammi? Faqatgina guvohlarni shu ahvolda ko'rgan vaqtimda shunaqa. Mayli. Men ketaman. Yo'q, hech qayerga ketmaysiz. Endi siz ham shu ishdasiz. Shuni ichida. Nima demoqchisan? Men agentman. Xayr. Ablah. Agar bilsang, Irlandiyada yura jangchilarni shiftga qo'llardan qoqib qo'yisharkan. Buni qayerdan bilasan? Bu masala ustida izlanib ko'rdim. Yaxshi, u holda bora qol, o'sha pichoq sanchganini top. Oy, kriminalistni yoningga ol va furgonni sinchiklab o'rganing. Nimaga ekan? U yerdan nimani topishim kerak? Bog'liqlikni. Oldi, biz esa yo'q. Himoyalanamiz. Endi nima qilamiz? Shu bo'lmas, o'lja bo'lamiz. O'qolda dushga ham to'liq qurollanib kirarmiz, ha? Jinursin, bizga ma'lumot kerak. Ularni kim o'ldirdi? Sen nima deb o'ylaysan? Ana bu doskaga qara. Ular qancha? Balki Satodir yoki la'nat Ramiyo. Har kim bo'lishi mumkin, Jinursin. Seni nimadir ajablantiryaptimi? Mayli, o'tib ketadi. Buni unut. Sen ham hayratdamsan, shukr. Hozir nima demoqchiligini ham bilolmayapman. Demak, bu yerda faqat menda miya borga o'xshaydi. Nazarimda bularni bari la'nat pullar tufayli. Bo'ldi, tinchlan. Yetar. Yo'q. Biz bu iflaslarni qiynoqqa solishimiz kerak. Ular bilan o'ynashish xavfli. Biz kartelga qarshi kurashayapmiz. Shunaqami? Yana birorta federalni gumdon qilishganini bilasizmi? Har kim bilan bo'lishi mumkin. Bo'lmagan gap. O'zingiz shunga ishonasizmi, boss? Yoki bizni eshitishayotgan bo'lishlari mumkin deb bu safsatlarni to'qiyapsizmi? Bizni, bizni hamma joyda eshitishlari mumkin. Shunday ekan, og'zingni yum. Siz bilan urushmoqchi emasman. Qayerga yo'l olding? Aylanishga. Zerikdim. Hech qayerga bormaysan. Bu xavfli. Bizni poylab yurishibdi. Mendan xotir olishga hojat yo'q. Bu yoqqa ber. Yo'q, unday qilma, qaytarib ber deyapman. Ber, monster. Bu nimasi? Nima bu, saqichmi? Ha? Ha.
Jinursan, ular senga nimaga kerak? Bular nega kerak bo'lib qoldi deyapman. Tinch qo'y meni. Yo'q, Lizi. Raqqosa ketdi. Kirsam bo'ladimi? Senga nima kerak? Sobiq jamoangiz haqida ba'zi ma'lumotlar kerak. Men gumondor shaxslarni o'rganib chiqyapman. Biz nima bilan shug'ullanishimizni bilasiz, shundaymi? Maxsus operatsiyalar guruhi. Rostini aytsam bilmas ekanman, balki gapirib berarsiz. Giyohvandlik kartellari bilan maxfiy ravishda kurash olib boramiz. Mana shunaqa. Dushmanlaringiz kam bo'lmasa kerak. Xayolingizga hech kim kelmayaptimi? Jordandek maxsus agentni shiftga qoqib qo'ya oladigan kimnidir bilmaysizmi, mabodo? Buncha sodda bo'lmasangiz. Xonim, sizni dugoningiz yoki hamkasbingiz emasman. Nafsoniyatga tegish bo'lmasin. Aks holda sizni 48 soatga qamashga haqqim bor. Siz esa sevimli juftingizsiz bir kun ham yasharmasangiz kerak. Shunday ekan o'zingizni munosib tarzda tuting. Yaxshi, meni soddayam deylik. Menga tushuntirib qo'ying-chi. Marhamat. Buni menga Xuarezdan jo'natishgan. Ular meni do'stlarim. Yo'liga to'g'anoq bo'lganlarni Rios Garza karteli nima ko'yga solishlari. Shirinim, nimaga aralashib qolganingni tasavvur ham qila olmaysan. Buni bilish uchun bir to'poncha va poshna kamlik qiladi. Keting. Bu yerdan keting. Kuzatmang. Vaqt ajratganingiz uchun rahmat. Arzimaydi. O'qishga to'lash uchun ikkita ishda ishlashimga to'g'ri kelyapti. Yengiltaklik qilib ko'rmadingmi? Nima gap? Mana yana qora soch tolasi. Bunga qara. Furgonni ruldan ham barmoq izlari aniqlandi va ular murdalarga tegishli emas. Ajoyib, nihoyat. Ajoyib dedingmi? Bu mening so'zim, qaytarib o'tirma. Buni laboratoriya xodimasi aytgani ham esimda. Meni eshitmagandim. Qo'ysang-chi, hammasini eshitgansan. U ham shunday degan bo'lsa, demak meni so'zimni o'zlashtirib olgan. Maxsus agent Jordanning tanasi bilan sodir etilgan jinoyatga ko'ra, biz bunga Rios Garza kartelining aloqasi bor deb hisoblaymiz. Ma'lumotingiz uchun, Rios Garza giyohvand moddalarini noqonuniy olib o'tadigan tashkilot. Biz kartel atamasidan foydalanmaymiz. Shunday qilib, maxsus agent Robertning o'limi baxtsiz hodisa bo'lmagan. Bizda ushbu ikki qotillikni bog'laydigan ashyoviy dalillar bor. Menga ushbu fayllardan ko'chirma kerak. Ularni menga ko'rsata olasizmi? Ha, janob. Iloji bo'lsa bugunoq. Yaxshi, janob. Minnatdorman. Tergovchi Brentwood, bizdan aynan nimani istashingizni aytsangiz. Qurbonlar haqida ko'proq ma'lumot berishingizni. Balki bu qotilliklar ular ustida ishlagan ishlar bilan bog'liqdir. Siz maxfiy fayllarni ko'rmoqchimisiz? Bu tergov uchun. Sizga bizning qo'llab-quvvatlashimiz kerakmi yoki fayllarni ko'rishmi? Ikkisi ham. Balki kimdir biz bilan ishlashga rozi bo'lar. Tergovchi Brentwood, ishxonangizdan rasmiy xat taqdim etishingiz kerak. Siz istayotgan hujjatlarni ko'rish uchun maxsus ruxsatnoma kerak. Qanday ruxsatnoma ekan, bilsak bo'ladimi? Hisobotlar kerakmi, fayllar kerakmi? Yaxshi, lekin biz hech qanday raqamni bilmay turib, fayllar raqamlarini qanday bilishimiz mumkin? O'zingizga nima kerakligini bilmas ekansiz va bu yerda nima ishingiz bor? Ikki federal agentlarni o'ldirib ketishgan va bu ikki vaziyat ham yana navbatchiligida sodir bo'lgan. Men ularni taftish qilishim kerak va shu ishga yordam berishingizni so'rayapman. Boshlig'ingiz xatini yuborsin, biz ko'rib chiqamiz. Kelganingiz uchun rahmat. Kuningiz yaxshi o'tsin. Jinursan boshliq, uni maslahatchisi, advokat, hammasi nimadandir cho'chiyaptimi? Kechirasiz, Brentwood va Jackson, siz shundaymi? Ha. Osib qo'yilgan agent haqida aytmoqchiman. Bu haqda nima bilasiz? Bizni federallar ahil jamoa emas, tushunarlimi? Va hech kim sizlar bilan bu haqda gaplashmoqchi emas. Siz kim bo'lasiz? Nega bunday bo'lganini o'zingizdan so'rang. Har narsani o'z sababi bo'ladi, shu haqida o'ylab ko'ring. Keraksiz matohlaringni mashinamga tashlama. Bu meniki emas. Bu rafiqangdan berkitadigan behayo filmlar emasmi? Bu meniki emas. Meniki ham emas. Tushunmadim. Bo'lim uchun bir chaqali qiymati yo'q bo'lgan giyohvandlarni qutqarmoqchimisan? Ha, ular uchun o'qni ham tutib qola olaman. O'qnimi? 10 million dollarnichi? Sen 10 million dollar oldingmi? Pullarni qayerga berkitding? Menga ovozingni ko'tarma. O'zingga bir qara. Tanangni 48%ini yog' bosgan. Yoningdagi ko'zoynak bilan bir bo'lib damingizni oling. Men ketdim. Sport maydoniga bor, Jon.
Pastkash yolg'onchi 200 lamachi. Voy, pastkash yolg'onchi ekan. Shoshmay tur, kerilan. Qayerga? Qayerga ketyapsan? Rio Garza kartelini o'marishga oid tergovda qatnashganingni nega aytmaganingni tushuntirchi menga. Ichkariga kir. Biror ichimlik ber menga. Men bilan ochiqchasiga gaplashingiz kerak. Hozir o'zing ham rostgo'y bo'l. Nega men odamlarimning o'limini bir-biriga bog'liq ekanligini boshqalardan bilishim kerak? Ular aloqador. Meni navbatim. Pullarni sen o'g'irladingmi? Yo'q. Buni so'rayotganingdan ham xafaman. O'zingni qurbon ko'rsatma. Bo'linmadagilar shunday hisoblashadi. Riyoz Garzi Kartardagilar ham. Seningcha ularni nega o'ldirishdi? Sen tinimsiz ishlaganingda ish sendan qasos oladi. Bu qanday bemanilik? Qayerga otlanding? Odamlarimdan biri jamoani tark etdi. U bilan bog'lanib bo'lmayapti. Uni topishim kerak. Yaxshi. Narsalaringni olib chiq. Mashinada bo'lib turaman. Ular begunoh odamlarni o'ldirishda davom etadilar. AQSh va Meksikadagi begunoh ayollar va bolalarni. Siz esa bu yerda menga xushomad qilib o'tiribsiz. Bu haqiqat. Hammangiz bir ko'rsiz. Jonimga tegdi. Bo'ldi. Men ketdim. O'tgan kuzda 8 yoshli qizcha yotog'idan o'g'irlab ketilgan, issiz. Faqat uni otasi g'alati ovozlarni eshitgani haqida cho'pchaklarni aytdi. U piyonista bo'lsa. Bir hafta o'tib anonim ichkilikka rujuv qo'yganlarga qatnay boshladi. U gumondor shaxs edi. Shafqatsiz munosabat va boshqa sabablar bilan. Men uni ayblashga yetarli dalillar topa olmadim. Buni nega aytayotganimni tushunyapsanmi? Sen qamoqda emasliging hech narsani anglatmaydi. Sen bilan ketish juda maroqli. Bilasanmi shuni? Ha, buni eshitganman. Mana bu yerga yuramiz. Chiroyli joylar ekan. Ehtiyot bo'l, mina bo'lishi mumkin. Nimalar deysan? Jiddiy gapiryapman. Mana u narsa oyog'ini butunlay uzib oladi. Ana, sim osilib turibdi, qara. Nima u paranoyikmi? Balki u shifti osib ketishlarini istamagandir. Макнелли! Макнелли! Бу мен Джонман! Nimadir g'alati.
21:50 gapiryapti. Ikkita mashina va tibbiy yordam yuboringlar. Aloqaga chiqing. Kalashnikov o'qlari. Yigit simga o'ralashib qolibdi. Mana u yerda. Qon oqib tomon bo'lgan ko'rinadi. Buni ushlab tur. Bu nima? Kaybel, dunyoning eng yovuz jinoiy to'dasi. Qurolni menga ber. Senga ishonmayman. Shundoq ham og'irlik qilayotgandi. Jinursan. Xo'sh qalay. Nima? Endi siz ham shu aylana ichidasiz, ular Kaybellar. Eshitganmisiz Kaybellarni? Kaybellar. Gvatemala maxsus kuchlari. Rios Garza tashkiloti ularni qotillik uchun yollashadi, bilasizmi? Maknelli telba dengiz mushugi edi. U mendan 10 karra kuchliroq edi. Shunaqa gaplar. Mening imkoniyatlarim qanday deb o'ylaysiz? Ular dunyodagi eng qimmat yollanma qotillar. Mana shunaqa. Men 8 yil jinoiy guruhlar bilan ishlaganman. Ko'chani o'z qoidasi bo'ladi. Siz xoq politsiyachi, hatto xudomisiz, kim bo'lishingizdan qat'i nazar pullarni o'g'irlagansiz. Menga shu qiziq xolos. Men bu yerga sizga yordam berish uchun keldim. Mana shunday. Buni sen ortiqcha. Navbatdagisi o'zing bo'lishingdan qo'rqib kelgansan. Hammasidan xabardor bo'lish uchun kelding. Shifta osilib qolmaslik, poyezd yo'lda qolmasligi uchun menga yordam bermoqchi bo'lsang, do'stlaringni qo'ya turib, Jon Vorton haqida men bilmagan narsalarni aytishing kerak. Fikrlarini o'qish qobiliyatim yo'q meni. Men bilmagan narsalarni aytqani bo'l. Quloqim senda. Ikki yil oldin biz Xuarezda Ednar Riosni qo'lga oldik. U eski maktab narkobaronlaridan bo'lib, barcha ishlarni boshqarar edi. Bu juda muhim topshiriq edi. Biz uni meksikaliklarga topshirdik. Shu payt to'satdan bir qiz qurolini olib, uni otib tashladi. Karteldagilar bizning odamlarimiz undan ma'lumot olishlarini istamagan. Muammo yechim topganda. Biroq undan ham kattaroq muammolar bor edi. Ularga hech kim ushlay olmagan shaxsni tuta oladigan odam kerak edi. Jonga yomon yigitlardan biri qo'ng'iroq qildi. Ular rafiqasi va farzandini o'g'irlab ketishgan edi. Ko'l bo'yidagi uyidan ularni Xuarezda ushlab turishgan. Unga bitim taklif qilishgan. Kartel uchun ishla va oilangni asrab qol. Shundagina yaqinlaring tirik qoladi. Jon uchun oilasi butun borliq edi. U rafiqasini qattiq sevardi. O'g'li Jacob esa uning eng yaqin do'sti edi. Sizni yaxshi ko'raman, dadajon. Ular Karen va Jacobni so'nggi nafaslarigacha qiynoqqa solishgan. Bu video qo'rqinchli tushga o'xshaydi. Ular ayol va bolani bo'laklab har hafta Jonnikiga jo'natib turishgan.
Shu sababli Jon u yerga o'zi yolg'iz borgan, rafiqasini o'ldirgan maxluqni tutish uchun. Jon, biz kelyapmiz. Jon uni topa olmadi. Sizni uyingizga olib borib qo'yamiz. Bu endi ularni qaytara olmaydi. Yuring, uyga ketamiz. Jon rafiqasining qotilini topish istagidan voz kecha olmadi. Buni xuddi uning yuragini kemirayotgan saraton o'simtasiga o'xshatardi. Caroline, ular o'lganida biz Jonni ham yo'qotdik. Ket. Men ko'zimga ko'rinma. Men yordam bermoqchi edim. Qattiq afsusdaman. Hamdardligimni qabul qil. Jon, to'xta. Oiling haqida bilmagandim. Jon, kechir, men endi bilasan. Ular menga rafiqamni yuzini yuborishgan. Kechir. Kechir. Senga bir narsani ko'rsatmoqchiman. Sening nishonlaring Gvatemala maxsus otryadi Juarez orqali soxta viza bilan kelishgan. Ularni bojxonada qo'lga olishgan, ular esa qochishga muvaffaq bo'lishgan. Ularni iziga tushishgan, lekin Atlant chegarasida izini yo'qotishgan. Senda barmoq izlari borligini aytganmiding? Ulardan birini furgondan, Nargisini Maknelining uyi atrofidan topdik, ammo ba'zida hech nima yo'q. Mana ular bilan solishtirib ko'r. Iltimos. Bojxona xizmati ularni mehmonxonadagi pivo idishlaridan olishdi. Ularni olsam bo'ladimi? Yo'q, ayolingga ham keltirma. Unda nega ularni menga berding? Senga nimadir bo'lishni istamayman. Buni qarang. Ha. Boshqa biror so'z deyman. Politsiyachilar bilan o'ralashmaslik qoidasi qayerda qoldi? Buni uchrashuv deb kim aytdi? Mayor tulki. Bu gapni sen aytayotganga ishongim kelmaydi. Yengiltak qiz. Senga sovg'am bor, qara, mana. Oho. Yomon yigitlar. Bu kompyuter o'yinlaridagi Mario'ga o'xshab ketar ekan-a? Bo'ldi. Barmoq izlari, dalillar. U shu yerda tunab qoldimi? Bilmaganing ma'qul. La'nat. Mashinaga o'tir. Yurishlaring ham g'alatiroqmi? Rash qilyapsanmi? U senga yoqadim. Gapirsang-chi. Fe'latvor qanday? Haddingdan oshma. Senga nima dedi? O'chir, jim bo'l. Baquvvatligi mushaklardan bilinib turardi. Jim bo'l dedim. Shunchaki qiziqyapman. Axir u afsonaviy politsiyachi. Gapira qol. Tayyor. Mos tushdi. Rahmat. Yaxshi, men ketdim. Order olaman. Sen esa tayyor tur. Ular qurollangan va o'ta xavfli.
Yaxshi-ku-ya, ammo sud degan nima deysan? Bojxonada maxfiy fayllarni qo'lga kiritdik. Xuddi shunday deyman. Ularni qo'lga olsak, juda ko'p barmoq izlari olinadi. Ularni qanday qo'lga kiritganimiz emas, qo'lga kirita olganimiz muhim. Ular qayerdaligini bilamizmi? Bilmaymiz. Demak, yana avvalgidek maqsadsiz yotamiz. Nega bu yerda o'tiribmiz hozir? Pivo ichib, qizlar bilan raqs tushishimiz mumkin-ku? Biz tayyor turishimiz kerak. Nimaga? Bo'z, anavi detektiv xolani biz uchun ishlashga majburlaganga o'xshaydi. Gapim to'g'rimi, bo'z? Shu rostmi? Hoy, nimchani kiyib ol. Nima bo'ldi, sherik? Yigiting bergan faylda kredit kartasi bor ekan. Yana telefon raqami ham. Telefon ishlayapti. Ko'p qavatli uylarning birida joylashgan. Bundan narkotik moddalar bo'lmay ham xabardor. Bo'ryoz Garzening maxfiy uchrashuv joyi. Yaxshi, nafasingni rostlab ol. Sen sayyorani qutqarayotganingda men ariza tayyorlab qo'ydim. Uni klerkka jo'natdim. Sudya ham imzo chekdi. Kerak bo'lib qoladi. Ha, sen haqsan. Bu menga juda ham zarur, kechirasan. Yaxshi. Uni hibsga olishga urinib ko'r. Ajoyib. Bir ham xursandman. Yura qol, birlikda eshikni buzaylik. Ko'p qavatli uy, 4 ta yo'lak. G'isht va tosh terilgan, derazalar panjara bilan himoyalangan, eshiklar po'latdan. Uch tarafdan temir to'siqlar bilan o'ralgan. Yaxshi, reja qanday bo'z? Tezlik bilan orqa tarafdan kiramiz, bostirib kiramiz, portlagichdan foydalanamiz. Ular qaysi yo'lakda ekanliklarini bilmaymiz. Shuning uchun butun binoni ko'zdan kechiramiz. Bu marazlardan pishirib kelgan kechki ovqatni yeymiz. 2 daqiqa vaqt. Tushundim, 2 daqiqa. Biz temir yo'lga yaqinlashdik. Biz yetib keldik, aloqada bo'l. Tushundim. Ularni hibsga olmaymiz, shundaymi? Eshikni buz. Ular 2 nafar federal agentlarini o'ldirgan. Rahim qilish yo'q. Nima bo'lgan taqdirda ham, operatsiya tugagach kechqurun hammamiz uyimizga qaytamiz. Diqqat, to'liq tayyorgarlik. Asosiy kirishni yoping. Qaytaraman, asosiy kirish qismi yopildi. Uni ishlata olasanmi? Men harbiyda xizmat qilganman. Yo'q, noto'g'ri. Hammasi to'g'ri. Uni to'xtaguncha orqaga surish kerak. Mana shunday. Buni qanday qilishni bilaman. Men ko'radigan darajada qo'lingizni ko'taring. Ha, xo'p. Ximirlama, o'rningdan turma. Kravatingda o'tir, bolakay. Eski javon. Toza. Yaxshi, ketdik. Toza bo'z. Ketsak bo'ladi. To'xtamang. Chapga qarayman. Men o'ngga. Men pana qilaman. Men vannaxonadaman. Toza. Toza. Hamma yoq toza. Hamma yoqni tekshir bo'z. Divanda bir kishi bor. Qo'lingni ko'tar. Chap taraf menga. Qo'lingni menga ko'rsat. Bu yerda kimdir bormi? Yana kimdir bormi? Kimdir bormi deyapman? Bolalarim. Gapir. U yerda bolalar. Qimirlama. Eshik. Ortda qolma. Tinchlan, bolakay. Sakra. Toza. Qimirlama. Toza. Ortda qolma. Toza. Ketamiz. Kravatingda o'tir. Kravatingdan tushma. Hamma yoq toza. Davom etamiz. Tekshiramiz. Yaqinlashamiz. Xo'sh. Tayyormisiz? Yaxshi. Ha. Eshik. Panaga o't. Bo'ldi, bo'ldi. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Ketamiz. Ketamiz, tezroq. Shu yerda emas. Bo'la qolinglar. Dushman yo'q qilindi. Toza.
Lanata. Bo'la qoling, olg'a. Tezroq. Yo'q qilindi. Doza. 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 Shogir, ketdik. Doza. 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 Otishni bopladingiz, jinursin. Salom. Bos, siz buni ko'rishingiz kerak. Nimani? Tadam. Hamma narsa yoningdami, shirinim? Hamma yo'q tinchligida men hujjatlarni tekshiraman. Gapirma, rost kimsan? Lizi, unday qilma, jinursan. Suyuq kristal yashasin. Esini yegan. Ha, bu kristal. Ajoyib narsa. Brich. Bu ular emas. Kaybillar emasmi? Qanaqasiga axir? Biz adashib o'ldirdik demoqchimisan? Yana bir marta tekshir. Yaxshi. Yo'q, bu ular emas. Biz o'ldik. Ming la'nat. Jinursan. Bo'linma o'z joyiga yetib keldi. Qabul. Jip sirog'i yuring. Yonma-yon yuramiz. Bu yoqdan kirish kerak. Bu tarafdan kiring. Biz tugatdik. Hammayoq toza. Sud tibbiy ekspertizasini chaqir. Bu yerda nima qilib yuribsan? O'liklar juda ko'p. Men foydalandim. Bu meni ishim. Ming la'nat, Brichard, bu yerda nimalar bo'lyapti? 3-chi qavatni tozalash kerak. Nima ilindi? La'nati langar o'ralashib qopti. Bekoringni aytibsan, bu yangi langar axir. Jinursan, juda yaxshi. Ko'taramiz. Ko'taramiz, mayli. Nima bo'ldi? Shoshma. Ming la'nat. Qoch, o'g'lim. Ular bir hafta oldin o'ldirilgan bo'lsa, unda Jordan ularning qurboni emas. Robertning furgonini ham poyezd tagiga ular tiqmagan. Gvatemalaliklar Tribut Mankelini o'ldirganlar aniq. Keyin esa kimdir ularni yo'q qilib niqob sifatida foydalanmoqchi. Darius, yaxshilab o'ylab ko'r. Kartirl jangchilarini kim o'ldirgan bo'lishi mumkin? Ularning DNKsini ikkita jinoyat joyida qoldirib, yana biz ularni tirik deb hisoblashimiz kimga kerak? Kim bunday qilishi mumkin? Istalgan odam buni har kim qilishi mumkin. Ortingdan kelmaydi. Iltimos, meni olib ket, jon. Meni top. O'tinaman, jon. Bunday qilmang. Yo'q. Yo'q. Bo'ldi, qisqichlarni olib tashla.
Xo'sh, kim payimizga tushibdi? Siz nima deb o'ylaysiz, Bridge? U oramizdan kimdir? Bu siz, Grindr yoki Sugardir, balki meni sevimli erimdir. Balki bu o'zingdirsan. Yo'q, men o'ldirgan barcha odamlarni eslayman. Nek va Piro ular orasida yo'q. Men uni fikriga qo'shilaman, aqlligim. Topdi. Kim ekan o'sha ablah? Kim? Qani ayt menga. Esingizni yeb qo'ydingizmi? Bu tomosha nimaga kerak? Nimagaligini o'zingiz bilasiz, Brich. Hammasi pullar sabab. Bittamiz pullarimizni olamiz, qolganlar esa o'lib ketadi, shundaymi? Nimalar deyapsiz? Ko'rishimiz uchun qo'lingizni ko'taring. Ajoyib uchrashuv bo'ldi. Endi men ketaman. Kimni iflos basharasini ko'rsam, o'sha zahoti o'ldiraman. O'qlar arzon garov, meni hayotim emas. Hammasi tugadi. Bo'ldi, ketdim. Ularni qayerga ko'mgansan, Grindr? Demak, hammasi tugadimi? Hammangiz ketyapsizmi? Ha, yaxshi fikr. Azizim. Gapir, shirinim. Men Sugarni sevib qoldim. Nimalar qilyapsiz? Biz bunga kelishmagan edik. Yo'q, do'stim. Quloq sol, hech narsani o'zgartirib bo'lmaydi, og'ayni. Nima deyishimni istaysan, ha? Kechirim so'rashimni xohlayapsanmi? Hayvon, seni o'ldiraman! Monster yo'q! Seni do'stim deb bilardim! Bos, men uni o'ldiraman! Burdalab tashlayman! Yo'qol bu yerdan! Jenursa, nega bu tomoshani uyushtirding? Yo'qol! Iflos! Suyuq oyoq bilan sotqin it! Men aytgan edim. Rasvo bo'ldik. Botqoqqa botib qoldik. Senga nima kerak? Gaplashib olaylik. Pullarni biz o'g'irladik. Bu Bridgerning g'oyasi edi. Biz bu uni xursand qiladi deb o'ylagandik. 10 million dollar. Biz o'sha tunda pul uchun bordik. Ammo borganimizda pul yo'q edi. Boshqarmada bizni chuqurga tashlab, ko'mib tashlashmoqchi bo'lishdi. Yarim yil mikroskop bilan tekshirib yurishdi bizni. Hech kim yorilmadi. Pullar kimda o'zi? Lizida. Monster yoki Sugarda bo'lishi ham mumkin. Men bilmayman. U bizni bir-birimizga qarshi qo'yishga urinyapti. Sen nima qilmoqchisan? Menga desa ularni otib ketishmaydimi? Baribir. Oilamni yo'qotganimda o'zimga nima uchun kurashdim degan savolni berdim. Javob ham oddiy edi. Jamoam uchun. Ular bu ko'ngilsizlikni butunlay unutishlarini istadim. Buning o'rniga men jamoamni yo'q qildim. Agent Phillips ko'rsatma bermoqchi. Hammasi yaxshi bo'ladi deb va'da bera olmayman. Chunki unday bo'lmaydi. Sen bilan ham. Xush kelibsan. Salom. Men kechir. Yo'q. Kechirim so'rama. Sen bu ishni qilmaganingda men o'zim bormoqchi edim. Sen to'g'ri ish qilyapsan. Mening yoshim bir joyga borib qoldi. Men endi qaridim.
Sen esa hammasini boshidan boshlashing mumkin. Men nima qilaman, jon? Va qayerda? Qo'limdan keladigan faqat shu. Hammasi tugadi. Biz seni himoya qilishimiz mumkin. Yot! Boshingni ko'tarma! Yana bir marta takrorlang. Qo'shni binoda edik, o'q ovozini eshitdik, bir ayolni uchratdik. Bori shu. Narkotikka qarshi kurash bo'limi agentiman dedimi? U mashinada qora tanli erkak bilan ketdi. Demak, narkotikka qarshi kurash agenti. O'q ovozini eshitdik dedingiz-ku. U guvohnomasini ko'rsatdi, hammasini qonundan tekshirdik. U qochib qoldimi? Shu ayolni ko'rdingizmi? Ha, bu o'sha. Qora tanli erkak bilan ketdimi? Ha, janob. To'g'risini gapir. Sugar. U ham sizning jamoangizdanmi? Toza. Bular nima? Qochib ketishga urinyapti. Qo'lidan kelmaydi. Georgiyadagi barcha politsiyachilar uni iziga tushishgan, uzoqqa keta olmaydi. Keta oladi. U seni sevadi deb o'ylaysanmi? U bilan qochib ketib farzandli bo'lmoqchimisan? Shuni qidirayotganmiding? Jonimga tegib ketding, uni menga ber. Nima qilib qo'yding? Yo'qol. Iltimos meni kechir. Iltimos kechir meni. Jin ursin, kechir. Yo'q. Kechir. Xudoyim. Xudoyim. Yo'q, yo'q. Kechir meni, kechir. Mosir. Eshitaman. Salom. Men rasvo bo'ldim. Bunday bo'lishini xohlamagandim. Nima qilishga boshladim? Qayerdasan? Markazdaman. Yolg'iz o'zingmisan? Ha, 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 o'zim. Yana kim bilan ham bo'lardim. Kelasanmi? 4-chi ko'chadagi avtoturargohda ko'rishamiz. Minnatdorman, Bridge. Ko'rishguncha. Qanchalar pastkashman. Avtoturargohda. Bu birinchisi emas. U qahramon bo'lishni xohlar ekan. Kimnidir qutqarishiga to'g'ri kelsin. Federal agent, mashinadan tush! Eshityapsanmi meni? Eshikni och! Bola qol! Mashinadan tushyapman! Tush, tez tush! Ana u. Egil! Tugadi, u o'ldi. Mashinadagi kim bo'ldi? Bu o'sha la'nat tergovchi.
ularni quvib yet. Qo'shdik sevgilim, ozroq chidagan. Xudoyim. Nimchani ol. Yuzi ustiga qo'y va egil. La'nati. La'nati. O'ldir bu marazni, Lizi. Ming la'nat. Yashasin tergovchini babladim. Ming la'nat. Janasan. Yolla boşa tablaq. Shu gullardan qutuldik. Umid qilaman. Hammasi yaxshi bo'ladi, shirinim. Biz uddalaymiz. U ortimizdan kelyapti. Hozir uni boplayman. Janosan. Orqaga burul. Uddalay olmayapman. Oy, nima qilmoqchisan? Otib tashla bu hayvonlarni, Lizi. Ming la'nat. Motorini mo'ljalga ol, Lizi. Janosan. Ehtiyot bo'l. Bo'ldi, bu yerdan ketamiz. Ming la'nat. Yo'lni ko'rmayapman. Hech nima ko'rinmayapti. Qurolni tushir, Lizi. Yaxshi, yaxshi. Salom, Brich. Sen yigitlarimni o'ldirding. Nega, Liza? Nima uchun? Pul uchun. Ha? Ular meni tunab ketishdi. Shuncha qiyinchilikdan so'ng pullarimni o'marishdi. Ular meni pullarim edi. Men esa pullarni topa olmadim. Shuning uchun ham ularni o'ldirdim. Pullarni men olgandim. Men olgandim. Sen olganmiding? Bu nimani bildiradi? Va qanday qilib? Meksika. Hammasi la'nati Meksikani debmi? Oilang hech qachon qaytib kelmaydi. Hech qachon, shuni bilasanmi? U nimani nazarda tutyapti? Nima qilsang ham buni o'zgartira olmaysan. Tushundingmi meni? Hech qachon. Nega unday qilding? Sen aqlli qizsan. Aralashma. Men keldim. Nimalar bo'lyapti bu yerda? Qila olmayman. Yo'q. Tinchlan, tinchlan, o'zingni qo'lga ol. Yaxshimisan? Yaralanmadingmi? Ha? Xo'sh? Yaxshiman, bir ichir qani. Ana jinursan qani u? Hozirgina shu yerda. Qurbonlar 3 nafar. Uni topish kerak. Bir ichirni toping. Ajraling va uni qidiring. Yukxonani tekshir. Yo'q. Uni ko'rmayapman. O yo'q.
Kerilay, nima bo'lyapti o'zi? Tushuntirib bersang chaqir. U qayerda? U hozir qayerda? Ayting. Sen bilan hech qachon uchrashmaganmiz, tushunarlimi? Sevimli telekanalida o'zbek tiliga o'girildi. Dublyajli aktyorlardan Hoja Akbar Komilov, Muhammadjon Xo'jayev, Nasiba Mahmudova, Alisher Ahmadjonovlar ovoz berishdi. Dublyaj rejissyori Furqat Bobajonov, montaj ustasi Jahongir G'ulomov, muharrir Xosiyat Rajabova.